Assalomu alaykum brifing ishtirokchilari. Bugungi brifing Guliston ixtisoslashtirilgan san'at maktabining 2025-2026 o'quv yilining birinchi choragida amalga oshirgan ishlar, yutuqlar hamda istiqbol rejalari yuzasiga bag'ishlangan. Guliston ixtisoslashtirilgan san'at maktabida 2025-2026 o'quv yilida maktabda jami 235 nafar o'quvchi yoshlar tahsil olib kelmoqda. Guliston ixtisoslashtirilgan san'at maktabida 2025-2026 o'quv yilida maktabda jami 235 nafar yoshlar tahsil olib kelmoqda. Shundan 137 nafari qiz bolalarni, 98 nafari o'g'il bolalarni tashkil etadi. Bugungi kunda ta'lim muassasamizda jami o'qituvchilar soni 129 nafarni tashkil etadi. Shundan asosiy o'qituvchilar 122 nafar, o'rindosh o'qituvchilar esa 7 nafar. Oliy toifali o'qituvchilar 40 nafar, birinchi toifali o'qituvchilar 16 nafarni, ikkinchi toifali o'qituvchilar 30 nafarni tashkil etadi. Guliston ixtisoslashtirilgan san'at maktabida yil davomida iqtidorli o'quvchilarning faoliyatini maktab ma'muriyati, mutaxassis o'qituvchilar va sinf rahbarlari ularning iqtidorlarini hisobga olib, turli xil respublika va xalqaro ko'rik-tanlovlarga jalb qilib kelmoqdalar. Shu bugungi kunga qadar ta'lim muassasamizda 7 nafar o'quvchilarimiz davlat mukofotiga sazovor bo'lgan. Jumladan 3 nafari Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sovrindori, 3 nafari Nihol mukofoti sovrindori va 1 nafari Mart O'g'lon davlat mukofoti sovrindori bo'lgan. 2024-2025 o'quv yilida ta'lim muassasamizda jami 75 nafar o'quvchilarimiz turli xil xalqaro va respublika ko'rik-tanlovlarida yuqori natijalarni qo'lga kiritgan. Jumladan xalqaro ko'rik-tanlovlarda 29 nafar va respublika ko'rik-tanlovlarida 46 nafar o'quvchilarimiz faxrli o'rinlarni qo'lga kiritib kelgan. Maktabda ota-onalar yig'ilishlari reja asosida yil davomida o'tkazilib kelmoqda. Yig'ilishlarda o'quvchilarning dars mashg'ulotlariga o'z vaqtida qatnashishlari, o'quvchilarning orasida turli xil yot g'oyalarga qarshi kurashish bo'yicha, yoshlar o'rtasida turli xil giyohvandlik va narkotik moddalarni tarqalishini oldini olishga qaratilgan diniy oqimlarga kirib qolmaslik masalalari, odam savdosining salbiy oqibatlari, yoshlar o'rtasida kelib chiqayotgan nizoli vaziyatlarni o'rganish, yengil turmush kechirishga, jinoyatchilikka, chekishga va ichkilibozlikka qarshi targ'ibot ishlarini amalga oshirish uchun tegishli idoralar, hamkor tashkilotlar, mahalla va ota-onalar hamkorligida bir qancha ishlar, davra suhbatlar, bahs muzokaralar hamda turli xil ko'ngil ochar tadbirlar o'tkazilib kelmoqda. Guliston ixtisoslashtirilgan san'at maktabida 2025-2026 o'quv yilida o'quvchilarimiz dars mashg'ulotlarida qatnashishda omad ko'rsatkichi o'rtacha 97,5% ni tashkil etadi. Guliston ixtisoslashtirilgan san'at maktabi bitiruvchi o'quvchilarining oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish maktab ma'muriyati tomonidan nazoratga olingan. Jumladan 2021-2022 o'quv yilida jami bitiruvchilar soni 118 nafarni, o'z mutaxassisligi bo'yicha o'qishni oliy ta'lim muassasalarida davom ettirganlar soni 49 nafarni, o'z mutaxassisligi bo'yicha ishga kirganlar soni 46 nafarni, boshqa oliy ta'lim muassasalarida o'qishni davom ettirayotganlar soni 3 nafarni, boshqa mutaxassislik bo'yicha ishga kirganlar soni 3 nafarni, bandligi ta'minlanmagan bitiruvchilarni soni 17 nafarni tashkil etadi. 2022 va 2023 o'quv yilida jami bitiruvchilar soni 122 nafar, o'z mutaxassisligi bo'yicha o'qishni oliy ta'lim muassasalarida davom ettirayotganlar soni 35 nafarni, o'z mutaxassislik bo'yicha ishga kirganlar soni 27 nafarni, boshqa oliy ta'lim muassasalarida o'qishni davom ettirganlar 4 nafar, boshqa mutaxassislik bo'yicha ishga kirganlar soni 11 nafarni, bandligini ta'minlanmagan bitiruvchilar 45 nafarni tashkil etgan.
2023-2024 o'quv yilida jami bitiruvchilar soni 173 nafar, o'z mutaxassisligi bo'yicha o'qishni oliy ta'lim muassasalarida davom ettirayotgan soni 71 nafarni, o'z mutaxassisligi bo'yicha ishga kirganlar soni 12 nafarni, boshqa oliy ta'lim muassasalarida o'qishni davom ettirganlar soni 11 nafarni, boshqa mutaxassislik bo'yicha ishga kirganlar soni 15 nafarni, bandligini ta'minlanmagan bitiruvchilar soni esa 63 nafarni tashkil etgan. 2024-2025 o'quv yilida jami bitiruvchilar soni 123 nafar, o'z mutaxassisligi bo'yicha o'qishni oliy ta'lim muassasalarida davom ettirganlar soni 88 nafarni, o'z mutaxassisligi bo'yicha ishga kirganlar soni 6 nafarni, boshqa oliy ta'lim muassasasida o'qishni davom ettirayotganlar soni 10 nafarni, boshqa mutaxassislik bo'yicha ishga kirganlar soni 2 nafarni, bandligi ta'minlanmagan bitiruvchilar soni 17 nafarni tashkil etmoqda. Bugungi kunda ta'lim muassasalarimizda ta'lim sifatini yanada oshirish maqsadida 20 ta oliy ta'lim muassasalari bilan memorandumlar imzolanib, hamkorlik ishlarini amalga oshirib kelmoqda. 2025-2026 o'quv yilida ta'lim muassasasi sifatini yanada oshirish maqsadida Sirdaryo viloyatida joylashgan 15 ta bolalar musiqa va san'at maktablari bilan ham memorandumlar imzolash rejalashtirilgan. O'quvchi yoshlarga qulaylik yaratish maqsadida maktabimizning o'quvchilar turar joyi 1950-yilda qurilganligi va eskirganligi hamda ta'lim muassasalaridan uzoqda joylashganligini inobatga olinib, Guliston ixtisoslashtirilgan san'at maktabining mavjud bo'sh o'rnini 250 o'rniga mo'ljallangan o'quvchilar turar joyi binosini qurish rejalashtirilgan. O'quvchi yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ularning iste'dodlarini yanada namoyon etishlari uchun qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida maktabimizning mavjud bo'sh hududidan 400 o'rinli konsert zali qurilish rejalashtirilgan. Guliston ixtisoslashtirilgan san'at maktabining o'quvchi yoshlarga qulaylik yaratish, o'quvchilarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishda va ta'lim sifatini yanada oshirish maqsadida tegishli hamkor tashkilotlar bilan doimiy hamkorlik qilinib kelmoqda. E'tiborlaringiz uchun rahmat.